hoş gelip size izler. Merhamet. Hani gittik. Oyxon, o'tgan ko'rsatuvda yulduz mezbon ikkitaydi-da, ikkita zvonot. Mancha aloqada bo'lgan bo'lsa kerak. Bugun esa bitta yulduz mezbon va kim u? Eshik ochildi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xushvaqt bo'ling. Bu inson Davron Kabulovni otalari va bular to'g'ri. Negadir eshikni ochdilar, Davron ish qilib uydami degan savol. Davron uyda, qozonning tepasida faqat. Nima qotdi? Desem fakat şu an bizde. 1 milyon kamada odam bilan tashrif buyurdik xonadoningizga. Keringlar. Xush kelibsizlar. Eshigimiz har doim ochiq. Keringlar. Oho, Davron Kabulov o'choqni boshini topgani katta gap nazarimda. Haqiqatdan qorovullab turibdilar. Men odam pishirgan osh suzmoqchi bo'lib turdim. Ha, o'rtada men ovqat qilishni umuman bilmayman. Mana oqlamoqchi edim. Shu o'shanda o'xshamadi sizlar. Endi men tajribali oshpaz sifatida nima deyishim mumkin? Hali yana ozgina damlanish kerak osh uchun ichun keraklar. Sizlarni dasturxonga taklif qilamiz. Uyingizda to'y bo'lsin, xursandchilik bo'lsin, mana shunaqa yaxshi davrlarda uchrashib yurish hammamizga nasib bo'lsin. Alloh akbar. İntizorlik bilan o'sha ijtimoiy tarmoqlarda Davron Kabulovga boringlar. Yozib qo'ygan ko'pgina insonlar bor. Ana o'sha didor nasib etdi. Biz uchun juda qadrli bo'lgan insonlar Davron Kabulovni avvalo dunyoga keltirib tarbiya bergan insonlar bor. Men bir narsani aytaman. Rakat masjidida 40 yildan beri domlarga qiladigan umrlari uzoq bo'lsin. Abdulla Qora aka degan Qora akamizlar borlar. Davron 2-3 yoshli paytida bir ehsonga olib ketayotganimda shunda aytdimda, Xudo menga farzand berdi, farzandim kam bo'lib qoldi deganimda shu odam menga aytdilarki, bunaqa desangiz noshukurchilik bo'lib qoladi, mana nechta odamlar tirnoqqa zor bo'lib yuribdi, mana shu Xudo xohlasa o'sha 4-ta 5-ta boladan ko'rinmagan oqibatni mana shu 2-ta bolangizdan ko'rasiz deb aytgan edilar menga. Shu haqiqatda Xudoga behisob shukur, hamma hurmatni ham izzatni ham Xudo xohlasa ko'rganmanda. Surpriz tayyorlashni juda ham yaxshi ko'radi. Bizani ko'rmagan joylarimizni dunyo ko'rsatib, dam olib keldik. Bu ham surpriz deyman, nabiramning otini mana onamning otlarini qo'ydik. Hozir shu nabiramni qo'limga olsam, onamning hidlari kelib turadi. Onamın ifarları kep duradı. Bana otam rahmetle yeterdilerdi. Arpa ekken arpa uğradı, buğday ekken buğday uğradı. Dıp yeterdiler, Allah rahmet kısın. Otam cüdeyem danışmadı adam idiler. Ben şu mahallede uzağı müddet, 20 yıllar devamıdı. Mescitte azan yetkiler. Ben de kuvvetken akıbetlerin balinden 100 beraber, 1000 beraber bulup kaçsın da dua kılardılar adamda. O şey, duoları müstecab bugünü şu bu sekere Xudoyga behisob şükür. Farzandlarım, ikkala farzandım hem juda bir-biridan a'lo. Aslında yani bitti tomoni ham vardı. Hazır adam beni maqta vardı. İkinci tomoni var ki, hazır ki kun geçen, mesela ben nimagadir erişiyotgan bo'lsam, oila a'zolarimni xizmati baribir hali geçen katta. Oddiy misol aytaman. Misol uchun ertalab soat 4-5 gechan ba'zida ijod qilamiz, studiyada bo'larmiz yoki yangi g'oyalarni muhokama qilayotgan paytimiz repetitsiyalar. Soat 4-5 da kelamanda tabiiyki 11-12 gechan uxlashga to'g'ri keladi. Ertalab turganimda mashinamni baki to'la benzin bo'ladi. Mashinam shu mashinani yuvish joyini aylanib kelgan bo'ladi. Mana oilam oila mavzusidan, ro'zg'or mavzusidan meni xotirjam qilib qo'yishga harakat qilishadi. Balki shundadir ko'chadagi ishlarimizdan rivoji ham boshqasi. Ro'zg'or qilishga aralashtirmaydilar, chunki bu masalada odam oldilar ichmayman ham. Kelgan masalan onam, kelin va bayram kunlari odam o'zlari o'shani boshida bo'ladi. Ayolim
kiyim kechagimdan mani xotirjam qilib qo'yishsa, onam uydagi hamma vaziyatlardan yoki o'sha qarindosh urug' bilan bo'ladigan muomalalarda faqat kerakli gaplarni menga yetkazib keladi. Aytmoqchimanki, oilaning a'zolari hamma tomonlama mani qo'llab-quvvatlab turgandan keyin menga faqat gol urish qoladi bo'ldi. Ko'pgina insonlar ma'qullashi mumkin, kattalarimiz qilgan 100 ming sim kerak bo'lsa 10 ming simli bozor faizi o'sha 100 ming simli bozordan ancha barakasi bor, barakali bo'ldi. Endi misol uchun men ham yomon bozor qilmayman. Kecha ham masalan birga bozorga bordik. Dehqon bozoriga. Yangi bozorga. Sotuvchilar qarab, voy, Doro Qabulov aravakashlik qilyaptimi? Endi adam bilan borganman, adam yetaklamanglar qaramanda. Sudraverim mi? Ana endi shu tarixga nazar solsak, nazar solsak. Sabzavotlardan qochyaptilar, e'tibor bering. Sabzavotlardanmi? Endi men ko'proq dodam bilan katta bo'lganman. Rahmatli buvim juda ham yaxshi ko'rardi meni. Adam yolg'on gapirgan yo'q ko'ngilda. Eng yaxshi ko'rgan davrlar bo'lganman. Bunda daraxtga chiqib ketayotgan bo'lsam, "Hey, nima edi, o'ron chiqib oldi. Tush. Sanchiq." Mana navar esmanku, yo do'ron yiqilib ketadi deb. Do'ron yiqilib tushishi mumkin. Biz yiqilmaymizmi deyshardi. Lekin mehnat qilishga o'rgatganlar. Qo'shnimiz bo'lardi, o'zbek millatiga mansubmasdi va u odam o'zi asli kasbi diplomat edi. Uyini atrofidagi maydoncha bor edi. Dodam o'shani sen ishlatasanmi deganlar. Yo'q, ishlatmayman. Sana bo'ldi, men bo'lsam navaram bilan bu yerda obod qilaman deb. Birgalashib obod qilishgan. Uyimizni atrofida 7 ta bo'lsa, u yoqda 5 ta olcha daraxti bo'lardi. Yozda o'sha olchalarni terib, bozorga olib chiqib sotardim. Keyin u maktab bozor qilardim. Keyin undan tashqari o'sha ko'chada o'zimiz ham uyimizni oldida, keyin qo'shnimizni uyini oldida kichkinagina tomor qilib olardi. Erta bahordan rediskalar, ko'p piyozlar, keyinchalik o'sha pomidor, baqlajon, shularni hammasini ekib keyin shu bozorga chiqarardik. Qachon erinchoq bo'lib ulgurdingiz? Erinchoq bo'lib ulgurdim. Hozir hech narsa qilmayapsiz-ku? Yo'q, bilasizmi, mana to'g'risini aytsam, jismoniy mehnatdan ko'ra ko'proq aqliy mehnat ko'proq charchadi. Aqliy mehnat bo'lganda, ijod qilayotgan paytingizda asablar 120% ko'rsatkichda ishlaydi. Chunki repetitsiya jarayonida u hammasi juda ham odamlar chetdan o'ylaganday juda ham shirin bo'lmaydi-da. Bir-birimiz bilan kelisha olmay qolamiz, baqirishib ketib qolamiz, boshqa qilamiz. Jismoniy mehnatda endi men misol uchun bolaligimdan qilganim uchun kamroq charchayman. Yana boshqa san'atkor muxlisi. O'shaning uchun to'g'risi men uni juda ham siqilib qiynalib kesib. Chort kesib. Yo, fotosurat tagida izohlar qoldirasiz, lekin albatta mana shu holatga oydinlik kiritasiz. Umuman olganda, har bitta savolga ahamiyat berib, asabni buzib mana shunday javob berish shartmi? Yo'q, men asabim buzilmaydi. Men buni ko'pincha tabassum bilan kutib olaman-da va qarama qarshi yo'nalishda bitta savol beraman-da, aksiga olib har doim ham javob kelmaydi lekin. Shun bilan bo'ldi, o'yin tugadi. Telefonni olib ishingizga ketib turasiz. Bugun tarmas halollik. Lekin hozir bu haqida juda erta baribir gapmoqchiman. Bu senga hozir menga hamkasblar emas, sovchilik kelganda tuyulyapti. Bilasizmi, Davron, biz sovchilikka kelganmiz. Hozircha yo'q. Hozircha yo'q. Bu yerda asosiy so'z bu hozircha edi. Endi o'rtoqlar, men sizga aytsam, kirib kelayotganimizda quruq gap bo'lgani yo'q. Haqiqatdan o'sha o'choqdagi osh salgina dam yeyish kerak deyilganda, yana bir salgina dam yesa shovla yeymiz. Shuning uchun albatta osh yeganimiz yaxshi. Dam yeyish kerak edi. Menimcha allaqachon damini olyapti. Bemalol. O'shanga keling, bunday ish qilamiz. Bu dasturxonga biz mana shu xonadon bekalarini taklif etsak. Va nihoyat. Va o'zimiz bemalolgina uchoq boshida suhbat qursak. Albatta.
Yıldızlı mezbon loyihasi devam etmoqda ve biz hazır. Guvohi bo'layotganingizdek ayollar jamuljam bo'ldik. Siz sevgan Davron Kabulovni onajonlari, rafiqalari ve kızlar emas. Kızlar lütfen hali juda kichkinalar. Bu jiyanlari Lazizaxon, doğru mu? Singillar. Singillar Masturaxonni. Kızlar. Katta kızı. Onajon farzandingizni biz sahnada televizor orqali ko'rishga ko'nikib qolganmiz. Uy sharoitida Davron qanday inson? Avvalan bor, xonadonimizga xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Endi juda talabchan uyda. Juda ham talabchan. Keldimga ham kayf qilib bersin. Sabr, toqat. Sabr, toqat. O'zi umuman olganda Ezoza xonam kimga turmushga chiqayotganlarini bilib deganlar. Albatta. 2016-yilda xonadoningizda juda ham bir kutilgan kun bo'ldi. Ya'ni mana shu xonadonga yor-yor sadolari ostida karnay surnaylar bilan birga va nihoyat hayot qanchalik o'zgardi? Hayot yaxshi tomonlarga juda ham o'zgardi. Avvalambor vaqtida uxlaydigan bo'ldim. Barbi hech qaysi ona bolasi to kelib o'rniga yotmaguncha uxlamaydi. Endi har holda sal vaqtida uxlaydigan bo'ldim. Egasiga topshirdim deydi-yu. O'zim bir joyga borsam tez kelishim kerak deb turardim. Yana hozir endi xudoga shukr Ezozaxon borlar, hammasini eplayaptilar. Davron, sizni orzuingizdagi shahzodami yoki uyda kam bo'lganliklari uchun hali tushunib yetmadingizmi? Yo'q, mening orzuimdagi shahzodamni deb aytaman. Do'stlar, o'zlari so'rab olganlar xarakterlarini, uni o'zlari ham tan olganlar. Dudam xarakterlariga o'xshasin deganlar. Juda quyib qo'yganlar. Demak, siz bolaligingizdan so'raganingizni oldingiz desak ham mubolag'a bo'lmaydi, to'g'rimi? Oshiq dodajonim o'xshagan. Demak, dodajonimga o'xshagan bo'lsinlar deb niyat. Sal xafa bo'lsanglar, o'zingiz niyat qilgansiz deyman, shunday ajib bo'lib qolarlar. Bilib olganman shu sirlarini. Demak, sizni qurolingiz bor. Xafagarchiliklarga nuqta qo'yadigan. Juda ko'p xafalashib qolamiz. Kelinni yonini o'vrasiz, meni yonimni olmaysiz deydi. Ama endi sana o'zi 8 soatgina ko'ramanmi yo'qmi? Ama 24 soat keldim bilan bo'laman. Keldim yonni olaman de. Barib keldim tushunadilarman. Ayol kishini ayol kishi tushunadi de. Albatta, albatta. O'zi shu savolni ham bermoqchi edim. Davronning ota-onasi kelinni qanday qabul qildi ekan? Qanchalar kelinlik vazifasini o'tay olayaptilar? Xudoga shukr, kelinlik vazifasini uddalayaptilar. Bilmaganlarni o'rgatishga harakat qilyapmiz. Mandan ham burun adajonlari juda ham endi qizimiz uzatganimizdan keyin bularga bog'lanib qolganmiz. Shu meni qo'llab-quvvatlab, menga yordam berib, menga to'g'ri yo'l ko'rsatib, meni qo'llab kelishayotganligi uchun juda ham kattakon rahmat deyman. Farzandli bo'lgandan so'ng ayol kishini zimmasiga yana ham ko'proq mas'uliyat yuklanadi. Bizning sohamizga keladigan bo'lsak, turmush o'rtog'imizning kiyimlari doim taxt bo'lishi kerak, oppoq ko'ylaklarini yoqalari top-toza bo'lishi kerak. Ulgurmay qolgan paytlaringizda Davronni jahllari chiqadimi? 180 gradusga chiqadi. Hozir ancha qanaqa paytda tayyorlab qo'yish kerak, nima kiyimda tayyor bo'lish kerak, qaysi kiyimga nima tushadi, hammasiga ancha o'rganib qolganman. Oyjonim, adajonimgila harqatdan qizdek qabul qilishganligida shu shunaqa tez-tez kiyim tayyorlash kerak bo'lib qoladi, nimadir bo'lib qoladi. Bering bolangizni, biz qaraymiz. Qizim boring. Tez-tez kuzatib boring. Kiyimlarini tayyorlab bering. Demak, qarab turing deb. Ha, har doim boshida kelganimdan qo'llab-quvvatlab. Sekin-sekin o'rganib ketasiz, qo'yavering bolam, xafa bo'lmang dedilar. O'zi umuman olganda Davronni jahlini nima chiqaradi? Juda ham mana hammasiga chidashi mumkin inson. Lekin chidab bo'lmaydigan holatlar ham bor. Ozodalikni talabchan. Ozodalikni juda yaxshi ko'radi. Keyin etgan narsasini etgan vaqtda qilgan odamni yaxshi ko'radi. Jahlini chiqaradigan yana bitta narsa menyuni bir xilligini juda yomon ko'radi. Nimani? Menyuni bir xilligini juda ham yomon. Millionni bir xilligini deb o'ylab, shuncha o'zgartirish kiritdilarmi demoqchi edim. Menyuni. Qaysi taomlarni yaxshi ko'radilar? Shirpildoq yaxshi ko'radilar, sho'rva yaxshi ko'radilar. Dimlama shirpildoq sho'rva. Bo'ldi. Bo'ldi. Xonimlar va janoblar, Zo'r TV telekanalida Yulduzli mezbon loyihasida tantanali ravishda gazda pishgan, elektr plitada pishgan ovqat emas, haqiqiy o'choqda pishgan ovqat. 17 ta ko'rsatuvda kutilgan osh nihoyat tayyor bo'ldi, azizlar. O'shandan beri. Qani. Oo,
sport sharhlovchisi bo'lgansiz ha vaqtida. Vaqtida bo'lgan shunaqa. Shu paytlarni odam sog'inmaydimi? Soat 9 da ishim bo'lsa deylik, 12 gacha tugatardim, uyim kelib, oilam bilan o'tkazardim. Tinchgina yashab yuruvdim-ku, deb-a? Bo'ladimi shunaqa narsa? Sog'anasizmi? Yo'q. Yo'q. Çünkü endi ben ko'proq realistman. Şu hayotimni bitta davra bo'lgan. Yomon davra bo'lmagan. Şu sport kanalda o'tgan vaqt ham. Lekin o'sha davrni ben bosib o'tdim. Sport jurnalistikasida men ijod qila olar ekanman. Bo'ldi. Keyingi marralarga yurish kerak. Masalan, oddiy misol million ham men ko'zlagan nishonni hali urmadi. Hali urmadi, o'shaning uchun ishlashda davom etamiz, etishimiz kerak. Rashk masalasida. Evet, aholi. Men kelinim tushganlarda yetganman, rashk qilib umringizni o'tkazmang. Hozirgi yoshimda aqlim sizdek paytimda bo'lganda, bir gram rashk qilmagan bo'lardim. Xudoga shukr, o'g'lim to'g'ri yo'lda yuradi. Sizga xiyonat qilmaydi deyman. Unaqa rashqchi emasman. Endi rashq hamma rashq qiladi, rashq qilaman. O'zlarini muxlisalardan, lekin rashq qilmayman. San'atni hurmat qiladigan, san'atlarni haqiqatdan hurmat qiladigan muxlisalar juda ham ko'p. Ulardan lekin qizg'anmayman, rashq qilmayman. Hozir rashqga o'rnam qolmadi, Xudoga shukr, Lutfiya tug'ilgandan biri. Faqat Lutfiya gaplashishligi shu. Lutfiyani ko'rsalar-chi, ko'zlari quvnab, ko'zlari porlab ketadi. Sen vaqtida keladigan bo'ldi-di? Keladigan bo'ldi. Tez-tez kelib turadigan bo'lib qoldilar. Lutfiyani ko'rib ketarlar, orada kelib bo'lganda, vaqt bo'lganda, yo'llari tushganda. Lutfiyada ham seziladi, adasini ko'rsa boshqacha kuladi, bizaga boshqacha kuladi. Bugun ko'rsatuvimiz mobaynida har tomonlama samimiyatni ko'rdik. Aziz teletomoshabinlar, siz va bizga ajratilgan didor fursatlari o'z nihoyasiga yetmoqda va bugun siz bilan bir qatorda biz ham Davron Kabulovni va ularning mana shunday chiroyli oilasini yangicha